Amerika tarixidagi eng uzoq urush 11-sentyabr hujumlaridan so'ng boshlangandi. Al-Qoidani yo'qotish yo'lida AQSh ularga boshpana bergan Talibonni qulatdi. O'shandan beri deyarli 20 yil o'tdi. Hozirda Qo'shma Shtatlar Afg'onistonni tashlab chiqishni juda istaydi. Taliban Al-Qoidaga mamlakatdan turib xalqaro hujumlarni rejalashga ruxsat bermasa, kelgusi yilga qadar qo'shinlarini olib chiqib ketishga va'da bergan. Ammo Birlashgan Millatlar Tashkilotida jangarilar harakatlarini kuzatuvchi mutaxassisning BBC'ga aytishicha, Al-Qoida hanuz barhayot va xavfli. Shuningdek, Taliban bilan yaqin aloqada. Taliblar Al-Qoida bilan muttasil va yuqori darajada uchrashib, ularni tarixiy aloqalarga sodiq bo'lishlariga ishontirib turadilar. Amerika Taliban bilan fevral oyida bitim imzolagandan beri biron o'zgarish bo'ldimi? Ko'p narsa o'zgarmagan. Al-Qoida Taliblar bilan chambarchas bog'liq va birgalikda qator harbiy amaliyotlarni amalga oshiradilar. Bu narsa o'zgarmagan. Al-Qoida qudrati yillar mobaynida pasaygani aniq. Lekin ishonilishicha, uning rahbari va qator yetakchilari hanuz Afg'onistondalar va Taliban ularga boshpana berib, himoyalab kelmoqda. AQSh Afg'onistonni tashlab chiqishga hozirlik ko'rayotgandir. Lekin o'zining uzoq muddatli dushmani Al-Qoidani yo'qotish vazifasi hali bajarilmagan. Amerika rasmiylari qo'shinlarni olib chiqish Taliblarning Al-Qoidaga nisbatan amaliga bog'liq deb kelmoqdalar. Ba'zilarning taxmin qilishicha, IShID hozirda kattaroq xavfdir. Ammo Taliblar IShIDni raqib, Al-Qoidani esa ittifoqchi sifatida ko'radi. Bu hafta Afg'on kuchlari Taliban nazorati ostida bo'lgan hududda mana bu Al-Qoida yetakchisini o'ldirganlarini e'lon qilishdi. Rahmatullo Andar bir vaqtlar Taliban qo'mondonlaridan edi. Hozirda hukumat tarkibida ishlaydi. Amerika Taliblar bilan imzolangan bitim hamma narsani hal qiladi deb o'ylashi mumkin. Lekin vaqt shuni ko'rsatadiki, bunday bo'lmaydi. Balki ular ba'zi va'dalarni bergandirlar, ammo hech kim hozirgacha Taliblar Al-Qoidadan uzoqlashayotgani dalillarini ko'rgani yo'q. Al-Qoidaga nima bo'lishi hozirgi zaif tinchlik jarayon taqdirini hal qilishi mumkin. Taliblar Al-Qoidaga Afg'onistondan turib xorijda hujumlarni rejalashga yo'l qo'ymasliklarini aytishmoqda. Ammo zo'ravonliklar kuchayib borar ekan, Taliblar o'z sobiq hamkoriga qarshi chiqishiga AQSh ishona olarmikin?